Assalomu alaykum, hurmatli Nigora Ko'chmurod va kanali kuzatuvchilari. Bugun xorij xabarlari informatsion dasturimizning navbatdagi soni efirda. Bugun dasturimizda Ukrainaga yordam qo'lini cho'zayotganlar, Polsha orqali evakuatsiya qilinayotgan o'zbekistonliklar 15-martgacha mamlakatni tark etishi kerak. Nima uchun? Germaniya hukumati Yevropa ittifoqi sanksiyasiga uchragan milliarder Alisher Usmonovning 156 metrlik yaxtasini xatlovga oldi. Shu va boshqa xabarlar bilan bugun dasturimizni davom ettiramiz. 1-mart kuni Saroy Javohiri serialdagi Tangem obrazi bilan ko'pchilikka qadrdon bo'lib qolgan koreyalik aktrisa Li Yong-e Ukraina xalqiga yordam berish uchun 100 million won, hozirgi kurs bo'yicha 83 ming AQSh dollari xayriya qildi. Bu haqda u o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida ma'lum qildi. Shu jumladan Ispaniya Ukrainaga 1370 ta granata, 700 ming dona o'q-dori, shuningdek yengil pulemyotlar yubordi. Bu haqda Ispaniya mudofa vaziri xabar bermoqda. Ukraina tashqi ishlar vazirining ta'kidlashicha 19 davlat Kiyevga qurol yetkazib bermoqda. Shuningdek, 16 davlatdan mingdan ortiq yollanma askarlar ham yetib kelmoqda va Birlashgan Arab Amirliklaridan ham Ukrainaga 5 million dollarlik iqtisodiy yordam ko'rsatishni e'lon qildi. Shu bilan birga Birlashgan Arab Amirliklari rasmiylari ukrainaliklar uchun vizasiz rejimni bekor qildi. Polsha orqali evakuatsiya qilinayotgan o'zbekistonliklar 15-martgacha mamlakatni tark etishi kerak. TV rasmiy kanali O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Yusuf Kabuljanov Ukrainadagi vaziyat yuzasidan ommaviy axborot vositalari tomonidan yo'llangan savollarga javob qaytardi. Xususan u Markaziy Osiyoning boshqa davlatlari fuqarolari ham Ukrainadan evakuatsiya qilishda O'zbekistondan yordam so'rab murojaat qildimi degan savolga to'xtalib o'tgan. Markaziy Osiyo davlatlari va Ozarbayjon fuqarolaridan Lvovdagi muvofiqlashtirish markazimizga murojaatlar bo'lib turibdi. Imkon darajasida ularni chegaragacha yetkazishda yordam berilmoqda, deydi u. Shuningdek, Kabuljanov Polsha hududida evakuatsiya qilinishini kutayotgan O'zbekiston fuqarolari 15 kun ichida ushbu mamlakatni tark etishlari eslatib o'tilgan. Polshadan aholi evakuatsiya qilish bo'yicha maxsus komissiya boshdanoq evakuatsiya uchun muhlatni 2022 yilning 15-martgacha belgilagan. Keyin esa chet el fuqarolari uchun vizasiz tartib tugaydi va jarimalar qo'llanishni boshlaydi, deydi TV rasmiy kanali. Ukrainadan evakuatsiya qilinayotgan o'zbekistonliklarning dastlabki guruhi 28-fevral kuni, ikkinchi guruhi esa 1-mart kuni Toshkentga yetib keldi. 2-mart kuni yana ikkita maxsus reys amalga oshirilgan. Katowice shahridan Toshkentga 251 nafar O'zbekiston fuqarosi bo'lgan 6-chi samolyot 2-mart kuni soat 20:20 da, 7-chisi 3-mart kuni 00:30 da kelib qo'ngan. Germaniya hukumati Yevropa ittifoqi sanksiyasiga uchragan milliarder Alisher Usmonovning 156 metrlik yaxtasini xatlovga oldi. Bu haqda yaxta biznesidagi 3 manbasiga tayanib Forbes xabar berdi. Gap qiymati 600 million dollar turadigan Dilbar yaxtasi haqida ketmoqda. Firma uni ham o'lchami ham texnologik jihatidan hozirga qadar yasalgan eng murakkab yaxtalardan biri deb hisoblaydi. U 15917 tonna sig'imga ega, dunyodagi eng katta motorli yaxta bo'lib, ekipaji 96 kishidan iborat. Dilbarda eng katta basseyn mavjud. Shuningdek, u vertolyot maydonchasi, sauna, go'zallik saloni va sport zalini o'z ichiga olgan. Yaxta Metalla Invest, metallurgiya giganti, Xiaomi Maishi elektronika kompaniyasi, shuningdek, telekommunikatsiya, tog'kon sanoati va ommaviy axborot vositalaridagi kichik ulushlarni o'z ichiga olgan Usmonovning ko'p milliard dollarlik boyligining bir qismi hisoblanadi. Bundan tashqari Usmonov G'arbda ham yirik ko'chmas mulk aktivlariga egalik qiladi. Buyuk Britaniyadagi umumiy qiymati 280 million dollarlik Beechwood House va Sutton Place'dan tortib, Myunxen, Lozanna, Monako va Sardiniyalardagi hashamatli uylarigacha.
Avvalroq Yevropa Ittifoqi tomonidan Rossiyaga qarshi joriy etilgan sanksiyalar ro'yxatiga USM Holdings asoschisi Alisher Usmonov ham keltirilgani xabar qilingandi. Shuningdek, asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan tadbirkor Alisher Usmonov Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti lavozimini tark etgan. Bizda hozircha shular, bizni kuzatishda davom eting. Xorij maydonida sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar va tezkor xabarlar Xorij xabarlari informatsion dasturida taqdim etamiz.